o'zbekiston respublikasi prezidentining tojikiston respublikasi prezidenti bilan telefon orqali muloqoti to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev 28 dekabr kuni tojikiston respublikasi prezidenti Imomali rahmon bilan telefon orqali muloqot qildi davlat rahbarlari kirib kelayotgan yangi yil munosabati bilan bir birlarini samimiy qutlab ezgu tilaklar bildirdilar ko'p qirrali sheriklikni mustahkamlashning istiqbolli yo'nalishlari va aniq loyihalari shuningdek mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik dolzarb masalalar ko'rib chiqildi o'zbekiston tojikiston munosabatlarining rivoji mislsiz jadal sur'at kasb etgani hamda strategik sheriklik darajasiga chiqqani alohida qayd etildi bunga avvalo o'zbekiston va tojikiston rahbarlarining joriy yilda bo'lib o'tgan tarixiy davlat tashriflari yakunlarida erishilgan kelishuvlar xizmat qildi o'zaro vizasiz tartib joriy etildi davlat chegarasidagi barcha o'tish punktlarining faoliyati qayta tiklandi chegaradosh hududlar o'rtasida muntazam almashinuvlar yo'lga qo'yildi bosh vazirlar raisligida qo'shma hukumatlar aro komissiya samarali faoliyat yuritmoqda davlat rahbarlari ikki tomonlama tovar ayirboshlash hajmi sezilarli oshganini mamnuniyat bilan qayd etdilar elektr energiyasi va tabiiy gazni barqaror yetkazib berish borasida o'zaro manfaatli hamkorlik amalga oshirilmoqda muntazam o'zaro avtomobil qatnovi va parvozlar yo'lga qo'yildi prezidentlar madaniy gumanitar muloqot izchil kengayib borayotgani o'zbekiston va tojikistonda o'tkazilayotgan turli tadbirlarda mamlakatlarimiz ijodiy jamoalarining muntazam ishtirok etayotganini mamnuniyat bilan qayd etdilar toshkent va dushanbeda do'stlik kechalari muvaffaqiyatli o'tkazilgani mamlakatlarimiz va xalqlarimiz madaniy va ma'naviy yaqinligining yorqin ifodasi bo'ldi dushanbe va samarqandda navoiy va jomi haykallari o'rnatildi shavkat mirziyoyev va Imomali rahmon mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik strategik sheriklik munosabatlarini o'zbekiston va tojikiston xalqlari farovonligi yo'lida bundan buyon ham kengaytirish va mustahkamlash borasida intilishlari qat'iy ekanini ta'kidladilar yakunda prezidentlar yana bir bor yangi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda mamlakatlarimizning qardosh xalqlariga tinchlik farovonlik va ravnaq tiladilar